ushbu darsimizda biz sizlar bilan tezkor to'ldirishni ko'rib o'tamiz tezkor to'ldirish keltirilgan super quroli qisqa qilib aytganda ana shu klavishdan tezkor klavishlardan foydalanib biz jadvaldagi ma'lumotlarimizni tezkor to'ldirib olishimiz mumkin ho'p aytaylik bizlarga bu yerda ma'lumot berilgan bu yerda misol uchun aytaylik ishxonadagi xodimlarni ism familiya sharfi keltirib o'tilgan bizlarga faqatgina ularning familiyalari kerak yoki ismlari kerak agar biz ya'ni excel yaxshi tushunmaydigan odam bo'ladigan bo'lsa shunchaki birma bir ketma ketlikda yozib chiqishi mumkin shunaqa ko'rinishda lekin biz shunchaki tezkor to'ldirish orqali uni bir necha soniyalar ichida amalga oshirishimiz mumkin keling birinchi holatni ko'rib o'tamiz bizlarga quyidagi ko'rinishda natijalar chiqishi kerak ya'ni familiyani o'zi ism sharifni bosh xatflarini chiqarib olishimiz kerak bo'ladi buning uchun nima qilamiz birinchi shablonni shunchaki qo'lda kiritib olishimiz kerak bo'ladi misol uchun bu yerda yozamiz alisher va n nuqta d ko'rinishida yozamiz va endi pastga tushgan holatda keltir yni bosadigan bo'lsak ko'rib turibsiz shunchaki bir necha soniyalar ichida buni tezkorlik bilan amalga oshiriladi agar aytaylik bizlarda bu misol uchun keltirilgani bosganda ba'zi bir vaqtlarda xatolik chiqarishi mumkin o'shanday holatlarda biz hozir bu yerda bitta shablon kiritib oldikku biz yana bitta shablon kiritib olishimiz kerak ya'ni ikkinchi qatordagi ma'lumotni ham ya'ni qo'lda kiritamiz va o'shandan keyin uchinchi qatorga o'tib keltirilgani bosadigan bo'lsak bizlarga tezkor to'ldirish ishga tushadi va bu yerdan shunchaki aytaylik bizlarga ismlar kerak shunchaki nargiza deb yozamiz va pastki qatorga tushib shunchaki keltiril yana bosadigan bo'lsak bizlarga qolgan ismlarni avtomatik tarzda to'ldirib beradi familiyalar ham xuddi shunaqa yoki bizlarga faqatgina ism familiya kerak bo'ladigan bo'lsa shunchaki alisher va nargiza deb yozamiz ism familiyasini yozib olamiz va bu yerdan keltiril yana bir, yördən... bir marta bosadigan bo'lsak to'g'ridan to'g'ri ma'lumotlarni bu yerda chiqarib beradi o'ylaymanki bu sizga tushunarli bo'ldi tezkor to'ldirishni yana bitta afzallik taraflaridan bittasi shuki mana bu yerda ko'rib e, turibsiz turli xil ma'lumotlar berilgan ya'ni bu yerda e, misol uchun imloviy xatolar juda ham ko'p ya'ni e, bu yerda ism familiya bilasiz bosh harfda yozilishi kerak bu yerda kichkina harfda yozilgan bu yerda barchasi katta harfda yozilgan bu yerda bittasi katta bittasi kichik harfda yozilgan o'rtadagi ba'zi bir harflar katta harfda yozilgan har xil ko'rinishda demak biz birinchi navbatda buni tezkor to'ldirishimiz uchun to'g'ri bo'lgan formatini bu yerda shablon sifatida kiritib olishimiz kerak bo'ladi buning uchun shunchaki alisher va nargiza deb to'g'ri ko'rinishda ma'lumotni kiritamiz va shunchaki keltiry klavishasini bossak bizlarga qolgan ma'lumotlarni to'g'ri ko'rinishda ya'ni bu qolgan yacheykadagi ma'lumotlar birinchi yacheykadagi ma'lumotda andoza sifatida foydalanadi shablon sifatida foydalanadi va qolgan yacheykadagi ma'lumotlar to'g'ri bu yerga to'ldiriladi mana bu yerda ko'rib turibsiz o'rtada ya'ni ism va familiya o'rtasida probel mavjud emas biz bu yerda shablon sifatida birinchi to'g'ri bo'lgan variantni kiritib olamiz va qolganlari to'g'ridan to'g'ri təğru to'ldiriladi alisher va probel tashlab nargiza deb yozamiz va bu yerda enter klavishasini bosib so'ngra keltiril e keltiril e klavishasini birgalikda bosishimiz kerak bo'ladi qolganlarni mana ko'rib turibsiz ism familiyalar o'rtasida probel tashlab qo'yib ketadi bu yerda esingizdan chiqmasligi uchun yozib ketmay keltiril e klavishlarini birgalikda bosishimiz kerak bo'ladi hop endi bu yerda ko'rib turibsiz ikkita ustunda ma'lumotlar kelyapti asosan bitta ustunda familiyalar ikkinchi ustunda esa ismlar kelmoqda biz esa o'zgartirilgan ma'lumot sifatida ism va familiyani birlashtirib olishimiz kerak ya'ni shablon sifatida birinchi qatorga to'g'ri bo'lgan variantni kiritishimiz kerak bo'ladi alisher va nargiza agar bizlarga bir qator kirgan ma'lumotimiz ya'ni to'g'ri natijalarni chiqarib bermasa unda biz ikkinchi qatorda ham shablon sifatida to'g'ri ma'lumotlarni kiritib olishimiz kerak bo'ladi misol uchun bu yerda yozamiz mana ikkinchi qatorga o'zi ma'lumotni kiritishni boshlaganda bu yerda o'zi chiqib kelyapti shunchaki keltirilgan klavishlarni birgalikda bossak kifoya qiladi ko'rib turibsiz ikkita ustundagi ma'lumotlarni biz bitta ustunga birlashtirdik va endi bu yerda yana qo'shimcha ko'rinishdagi jadvallar mavjud ular ustida amaliyotni sizlar bilan birgalikda ko'rib o'tamiz bu yerda ko'rib turibsiz bizlarda yacheykada asosan sonlar mavjud biz mana shu sonlarni matnlardan ajratib olib bu yerda chiqarishimiz kerak shunchaki bu yerga bittasini yozib ko'ramiz va keltirilgeni bosib ko'ramiz mana bu yerda keltirilganni bosganimizda ko'rib turibsiz demak bu yerda ya'ni so'zlarni ham qo'shib ketdi demak bu bizlarda xato ishladi xato ishlamasligi uchun biz ikkinchi qatorga ham ikkinchi qatornin kalitini kiritib olishimiz kerak bo'ladi bir yarim mingni kiritamiz va keltirigni bosamiz mana ikkita qatorda biz shablon sifatidan foydalandik qolgan qatorlarni ma'lumotlarini o'zi tezkor to'ldirib berdi va endi bizlarda navbatdagi jadvalimizda yuqoridagi jadvalni teskarisi ya'ni yuqoridagi jadvalda biz sonlarini tanlab olgan bo'lgan sonlarni tanlab oldik ushbu e, jadvalimizda esa biz shunchaki so'zlarni kalt so'zlarni bu yerga chiqarishimiz kerak demak birinchi kalt so'zimiz bu yerda kolbasani yozib oilamiz va bitta e teskor klavishasini bosamiz bosganimizda mana ko'rib turibsiz avtomatik tarzda bizga to'ldirib beradi agar e, excelda yaxshi ishlashni bilmaydigan odam mana shu ishlarni birma bir qo'lda yozib chiqqan bo'ladi va ko'proq vaqt sarflab yuborgan bo'ladi siz shunchaki keltirilgani bosish orqali vaqtdan bir necha barobar yutishingiz mumkin endi mana bu yerda bizlarda sanalar keltirib o'tilgan biz sanalarni ham ayirib olishimiz mumkin buning uchun mana bu yerda sana qanday ko'rinishda yozilgan bo'lsa xuddi shunday ko'rinishda bu yerga yozib olishimiz kerak bo'ladi enterni bosamiz va keltir avishlarni birgalikda bosamiz ha bu yerda hozir mana bu yerda xatolik ketgan buni o'chirib qo'yadigan bo'lsak bu yerdagi ma'lumotlarni o'chirib qaytadan ishlatib yuboramiz va mana bizlarga to'g'ri ko'rinishda ma'lumotlarni bu yerda tezkor to'ldirib beradi mana bu yerda bizlarda oy sana kun e, oy sana va yil xato ko'rinishida kiritilgan biz bitta shablonni to'g'ri kiritamiz va qolganini avtomatik tarzda to'g'irlab beradi demak bizlarga birinchi navbatda kunimizni kiritib olamiz ya'ni yigirma ikkinchi sana va nuqta qo'yib keyin nol to'qqizinchi oy va ikki ming oltinchi yilni kiritib olamiz ya'ni mana shu yerda tashkil topgan ma'lumotlar asosida va keltirilganni bosadigan bo'lsak mana ko'rib turibsiz bizlarga qolgan ma'lumotlarni bu yerda to'ldirib beradi hozir bu yerda ko'radigan bo'lsangiz sanalari bir xil ko'rinishda ketdi sanalar bir xil ko'rinishda ketganligi bu bizlarni xato hisoblanadi o'shani hisobiga biz yana bitta bu yerda shablon sifatida foydalanib olishimiz kerak bo'ladi ikki ming o'n to'rtni kiritamiz va endi keltirgai bosadigan bo'lsak ana endi ma'lumotlarimiz to'liq ko'rinishda teskor to'ldirildi o'ylaymanki bu tushunarli bo'ldi endi sal murakkabroq bo'lgan ma'lumotlar ustida ishlaymiz sizlar bilan ho'p bu yerda ko'rib turadigan bo'lsak to'rtta ustunda ma'lumotlar berilgan birinchi ustunimizda viloyatlar ya'ni manzillar keltirib o'tilgan ikkinchi ustunimizda sanalar keltirib o'tilgan uchinchi ustunimizda buyurtma raqami va to'rtinchi ustunimizda buyurtmalar soni demak bizlarda o'zgartirilgan ma'lumot sifatida bu yerda yozilishi kerak ya'ni buyurtma raqami bittasini yozib olamiz hozir buyurtma raqami bu yerda ikki nuqta qo'yamiz ellik ikki va har bitta ma'lumotlarni vergul bilan ajratamiz va undan keyin buyurtma soni buyurtma soni ellik bir ming yetti yuz va yana vergul bilan ajratamiz misol uchun buyurtmalar deb yozamiz yana buyurtmalar toshkent shahriga toshkent shahriga mana shu jadvalda keltirib o'tilgan sanadagi ma'lumotni kiritamiz ya yetkaziladi yetkaziladi deb yozamiz va enter klavishasini bosamiz endi bu yerdagi ma'lumotni to'liq ko'rishimiz kerak bo'ladi demak biz hozir nima qildik bu yerda buyurtma raqamidan foydalandik buyurtma raqami ellik ikki buyurtma soni ellik bir ming yetti yuz buyurtmalar toshkent shahriga ho'p mana bu yerdagi buyurtmalar so'zini o'chirib qo'ysak ham bo'lar bo'larekan toshkent shahriga mana shu sanada yetkaziladi endi biz mana bu yerda keltirib o'tilgan ma'lumotlardan foydalangan holatda xuddi mana shunaqa ko'rinishda yozib chiqishimiz kerak agar Iı, biz tezkor to'ldirishni bilmaydigan bo'lsak qo'lda birma bir kiritishimiz kerak bo'ladi biz shunchaki keltir e klavishalarini bir birgalikda bosadigan bo'lsak mana ko'rib turibsiz bittada mana bu yerdagi ma'lumotlarni tezkor to'ldirib beradi demak biz vaqtdan yana bir necha barobar yutishga harakat qilib ko'rdik va bu bizlarda o'xshadi buni o'zingiz ham bir amaliyotda sinab ko'rasiz endi keyingi jadvalimizga o'tamiz bu yerda bizlarda telefon raqamlaridan iborat bo'lgan ma'lumotlar berilgan ya'ni uning kodi va yettita raqamdan iborat bo'lgan nomer keltirib o'tilgan demak biz quyidagicha ko'rinishda o'zgartirish kiritishimiz mumkin misol uchun aytaylik bu yerda haus ochgan holatda plyus to'qiz to'qqiz sakkiz va bu yerda probel tashlagan holatda 100 yuz hop bu yerda 117 yuz 32 ko'rinishda yozib olib shuncha kalta klavishasini birgalikda bosadigan bo'lsak qolgan ma'lumotlarni mana shunday tezgina to'ldirib olish imkoniyatiga ega bo'lamiz demak har doim biz birinchi navbatda shablon ko'rinishida bittani to'g'ri yozib olishimiz kerak bo'ladi va mana shu shablon asosida qolgan yacheykаlar to'ldiriladi endi mana bu yerda bizlarda bitta muammoli vaziyat bo'lishi mumkin ho'p aytaylik bizlarga ism familiya sharf keltirilgan bizlarga sharif sharif kerak bo'ladi misol uchun bu yerga yozamiz to'lqin va to'lqin nona deb yozib keltirilganini bosadigan bo'lsak bu bizlarda xato hisoblaydi nega xato hisoblaydi deydigan bo'lsangiz bu yerda kamol qizi deb chiqarish kerak edi bu shunchaki oxirgi har bitta yacheykadagi oxirgi so'zlarni chiqarib ketmoqda mana shunday xato takrorlanmasligi uchun siz shunchaki ikkinchi yacheykada yacheykani ham siz to'liq ko'rinishda kiritib olishingiz kerak bo'ladi ya'ni ikkinchi yacheykadagi eng oxirgi so'z bizlarda kamol qizi bo'lganligi uchun kamol qizi deb yozamiz va bundan so'ng keltirilganni bosadigan bo'lsak endi mana bu yerdagi davron qizda ham bizlarda to'g'ri ishlaganini ko'rib turishimiz mumkin mana shunday holatda siz kamida ikkita e, yacheykani shablon sifatida foydalanishingiz kerak va bizlarda bu yerda ko'rib turibsiz yana telefon raqamlari keltirilgan va bu yerda e, bitta ortiqcha raqamlar orqasiga qo'shib qo'yilgan demak biz mana shu ortiqcha raqamlarni o'chirib yuborishimiz kerak ho'p buning uchun nima qilamiz e, yana shunchaki to'qqiz e, to'qqiz sakkiz demak bu yerda to'qsonlik uch yuz ellik to'rt ellik ikki to'qson sakkiz ko'rinishida kiritamiz va mana bu oxirgi besh bizlarga kerak emas bu qo'shimcha qo'shilib qolgan va kaltirlgani bosadigan bo'lsak mana qolgan ma'lumotlar ham bizlarga bu yerda chiqarib beradi lekin xato ko'rinishda ko'rayotgan bo'lsangiz hammasini oxiri to'qson sakkiz bo'lib qoldi demak biz nima qilamiz ikkinchisini ham shablon sifatida qo'lda kiritib olamiz demak to'qqiz to'qqiz sakkiz to'qson olti olti yuz o'n ikki o'ttiz ikki sakson sakkiz va endi keltirilganni bosadigan bo'lsak bizlarda yana bu yerda xatolik chiqardi yana bittasini shablon sifatida bu yerda ko'rishimiz kerak bo'ladi unda ho'p keling to'qqiz to'qqiz sakkiz qirq to'qqiz to'qqiz yuz yigirma olti ellik sakkiz to'qson yetti ana endi ko'radigan bo'lsak bizlarda ma'lumotlarimiz to'g'ri ko'rinishda to'ldirildi demak bizlar o'zimiz foydalanadigan ma'lumot turiga qarab bittadan uchtagacha yoki undan ko'p bo'lgan ma'lumotlarni ya'ni yacheykadagi ma'lumotlarni shablon sifatida foydalanib e, kerakli bo'lgan jadvallarimizni tezkor to'ldirish imkoniyatiga ega e, bo'lar ekanmiz